Nimaga suv olovni o'chiradi? Suv xol bo'lgani uchun olovni o'chiradi deyishingiz mumkin. Lekin spirt va benzin ham xol. Ammo ular olovni o'chirish o'rniga uni yonishiga yordam berishadi. Gap shundaki, suv olovga tegsa darhol bug'ga aylanadi va shu orqali yonayotgan jismning haroratini pasaytiradi. Bug' esa olov bilan havoni reaksiyaga kirishishiga to'sqinlik qiladi.